Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Pedinstitutsiyadan kvartira so'roqlar uchun bir xil kvartiramiz bor. Foydalanmoq ham, yashamoq ham zo'r. Birgalikda ko'rib chiqamiz. Danishlarni tarqatib qo'yinglar. 4 этаж дом ni ikkinchi etajına bismillahirrohmanirrohim deb giramiz esa. Kirgandan koridor tutashsa chap tarafimiz ochiq xili qaranglar, кухня ni bu yerga ko'chirsangizlar ikki xona bo'ladi jonimiz. Bir полутора ga deb aytsak ham bo'ladi. Hamma yerimiz toza remontdan chiqqan. Kirgandan chap tarafga shu akva radiatorlarimiz ham bor. Plastik trubalar bilan o'tgan котёл imiz. Кухня, санузел, bu yoqda o'ng tarafda zal. Zalimizdan boshlaymiz обзор imizni tutashsa. Zalimiz размер iga keladigan bo'lsak 560 310, потолок lar baland. Oyoqimizda hamma yerimiz linoleum to'shalgan. Teyi tekis tashga bo'lgan. Открытый balkonimiz ham bor. Buni ham ko'rsatib beramiz yine. Chiqib o'tiribmiz ona. Ko'rishingiz mumkin. Radiatorlar bir ham tashalgan, подоконник lar ham qo'yilgan. Bular akva. Jalyuzlarimiz ham bor. Keyin TV zonamiz panel aytilgan декоративный, ikki yon boshidan darak tashlab qo'yibdi. Rozetkalarimiz ham yaxshilari qo'yilgan. Включатель lar ham tosh shunday qo'yilgan. Bu yoqda санузел. Санузел imiz круговой panel bo'lgan. Oyoqimiz telari hamma yerimizda ajoyib tuzatilgan. Unitazlarimiz toza, vannamiz toza. Yaxshi xili, cho'nqir, ulug' xili смеситель larimiz ham yaxshisidan qo'yilgan. Под золото bilan qora цвет kombinatsiya etib ishlangan ekan. Уголок lar tashalib, ajoyib etib ishlangan, qaranglar. Keyin eshiklarimiz bir xil eshiklar qo'yilgan hamma yere, zalniki ham, санузел niki ham shunday MDF eshik. Кухня ham eshik qo'yilgan. Кухня miz размер i компактный, ajoyib. Mebellarimiz bor, gaz plita bilan вытяжка qo'yib beradilar shuning ichida. Мойка miz bor, endi yana проём ham bor. Kir mashin qo'yib beraverasiz o'zlaringiz. Aynalarimiz berem aqua, ayna radiatorlarimiz bor. Котёл imiz двухконтурный, stabilizatorlari Vesta firmaniki, nasoslari bor, счетчик ham hamma narsa joyida yurtdoshlar. Joyini ko'rdingizlar. Bu joyimiz bahasi 290 million so'm, ustida qaytib beradilar bitta. Лайк, подписка so'rab qolamiz, eslatib o'tamiz. 4 этаж дом ni ikkinchi etajida, o'rta podyezdda. Aktepa Lavashni yana Mirzo Gamburgni orqasida desak ham bo'ladi bu yerni. Pedagogik institut.